Ama assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Demak, hozir o'tirdik, birdaniga video rolik qilishim uchun GoPro'ni yoqdim, kakki yes ko'rsatmoqchiman. Bugungi video rolik, hozir biz yangi bir yo'nalish, направление запускать qilyapmiz, yangi proyekt. Ofis tayyor. O'tirib, har kun uje ishlayapmiz ofisda. Montajlar ketyapti. Ali, yaxshimisiz? Nima qilyapsiz? Nima bo'lyapti bu yerda? Fon tushiryapman Green Card'ga rasmga olish uchun. Da, yangi proyekt haqida aytmoqchiman. Bu Green Card'da ko'pchiligingizda xabaringiz bor, aviakassam bor. Juda ham ko'p savol Green Card masalasida yoki viza masalasida shu направлениеni ham yo'lga qo'ying degan odamlar juda ham ko'p. Shu munosabat bilan aynan Green Card uje boshlandi. Shunga srazi biz ham proyektni boshladik, da? Da, xuddi shunday. Endi savollar. Green Card'ni necha pulga to'ldirib berasizlar? Green Card'ni rasmi bilan, da, chiroyli bilan. Shu yerda rasmni olinadi, mana. Da. Ekranda ko'ryapsizlar, qanaqa rasm bo'lishi kerak? Mana o'zim treningasi bir oddiy rasmni aytdim. Aha. Oq fond rasmi bilan danlarni to'ldirib, 1200 rublga to'ldirib berdi. 1200 rublga. Odamlarda o'zi ham sizni yordamingizsiz o'zi to'ldirishi mumkin-ku? Ha, конечно, to'ldirish mumkin. Просто главное suratda bu yoqda, chunki o'tgan yili почти 5 milliondan ko'p odam g'alati bo'lgani uchun apodat kelgan просто. Chunki endi eng birinchi rasm. Главное rasm bo'lyapti, chunki bu yilda yangiliklardan bittasi zagran pasportni atmayna qildi. Yani prezident zagran pasportni atmayna qildi. Kecha qarang, men istoriyaga, Instagramga, kстати, Instagram obuna bo'lib qo'yildi. Instagramga reklama qo'ydim. Ha, misol biz Green Card bilan shug'ullanyapmiz, bizga murojaat qilishingiz mumkin deb. Nechta odam telefon qildi? Qariyadik 300 odam. Qariyadik 300 ta. Значит, спрос бо, ko'pchilik Amerikaga ketmoqchi. Конечно, конечно. Aha. Uning uchun nima qilish kerak? Mana 300 ta odam telefon qildi. Savollari qanaqa? Ko'proq beriladigan savollar nimalar? Ofisga borishimiz kerakmi? Na. Rasm bo'lib jo'natsak bo'lmaydimi? Mhm. Yoki oilaviy qanday qilsak bo'ladi? Oilaviyga keladigan bo'lsa, agar oila a'zolaringiz hamma rasmlari kerak. Ayolingizning 21 yoshgacha bo'lgan farzandingizning rasmi. Eng qo'sh bitta bankaga to'ldirib beramiz. Agar rasm bo'lsa, O'zbekistondagi bo'lsa, shu yerda bo'lsa, oilaviy kelsangiz birga to'ldirib beramiz. Значит, nima dokumentlar ketadi? Hech qanaqa pasport to'lka. Pasportda o'sha ham ismi uchun. Korrektni yozish uchun, ismini to'g'ri yozish uchun pasport. Pasport qanaqasi? Qizil, ko'k. Farqi yo'q. Avval zagran pasportda to'ldirilardi. Bu yilchi. Yangi qonun atmen qilindi. Farqi yo'q. Sizning tomonidan qonun atmen qilindi, farqi yo'q. Pasport yashilmi, qizilmi, farqi yo'q. Ha, demak to'ldirsa bo'ladi. Tushunarli. Yana nima gaplar? Yana qanaqangi savollar bo'ldi? Yana qanaqangi savollar bo'ldi? Savollardan keladigan bo'lsa, masofadan to'ldirishni so'rashyapti. Da, uzoq joydan, masalan, Moskvadan, Yekaterinburgdan, Samaradan, Ufadan sizga telefon qildi. Kстати, do'stlar, mana nomer Green Card'dan bo'yicha murojaat qilishlar mumkin. Oddiy. Sizlarga yaqin birorta fotostudiyaga boranglar, aytadilar Green Card uchun foto. Unda treningasini fotograflar biladi, oq fonga tushirib, chiroyli qilib beradi. Yuborsangiz bizaga, biz bergan to'ldirib, to'liq danlaringizni, kodlaringizni tashlab beramiz. Tushunarli. Demak, uzoqdan ham qatnashsa bo'ladi. Конечно. Narxi 1200 rubl. Mandan skidka qilsak bo'lmaydimi? Uzoqdan qatnashmoqchi bo'lganlar 1000 rubldan qilib beramiz. Uzoqdagilar 1000 rubldan. Nimaga endi Peterdagilarga 1200? Chunki kelib rasmga ham tushiriladi ku berga. Rasm oddiy tushishmaydi. Endi qarangda, mana ko'pchilik aytishi mumkin, sizlar hozir pulni olasizlar-ku, lekin ni xrena to'ldirmaysizlar, ну, kistaylarga qo'yasizlar, tamom. Peterga kesalar kerak ajon. Mana ko'zlarim oldiga ofitsialni saytdan danlar polnishni kirgizib, kodni chiqarib beraman. Oldiga, qo'liga. Qo'lida. Aha, necha minut vaqt ketadi bu narsaga? Bizda 15 minut, 20 minut. 20 minutda to'ldirib, qo'lga kodini chiqarib berasiz. Ha, uzoqdagilargacha? Uzoqdagi onlayn telefon bilan gaplashib, qaysi danlar bo'lsa, bitta pasport rasmini tashlanglar, qolgan danlarni aytinglar, ko'chalarda aytinglar, bo'ldi. Tushunarli. Ну, то есть, мойлайман ке саволларды бер олдым сілага. И, яна, өзілерді қанақайындар саволыла қоғам өсі, Green Card масаласы, комментарийге өзілер, кейінгі видеороликді, тамасыны түшіндіріп, айты берас. Do'stlar, bu esa reklama. Agar kim ishsiz qolgan bo'lsa, so'r Rossiya territoriyasida mobilizatsiya tufayli kimdir ishsiz qolgan bo'lsa, bizni o'zimizni do'stimiz shu Ufa shahrida ishsiz qolgan insonlarni taklif qiladi. Bemalol shu borishingiz mumkin, samolyot pullarini ham to'lab beradi, yotoq joy bilan ta'minlaydi, dokumentlaringizni ham hamma-hammasini qilib beradi. Demak, kimlar kerak? Fasadchilar kerak, domni atrofini fasad qiladigan, malyarlar kerak, shkaturchiklar kerak, i plitka qo'yadigan insonlar kerak. Murojaat uchun telefon raqamlarini mana ko'rib turibsizlar. Bemalol telefon qilishingiz mumkin. Ufa shahrida, demak, 10 yilga ish bor. Ishonaveringlar. Nomerlar. Yana shunaqangi gapki, bizni ofisimizga hozir odam kerak. To есть talantli bo'lib o'rlar qidiryapmiz. Talantli kadrlarni qidiryapmiz. Kimlar? Marketologlar. Marketolog nima? Qanaqa marketologlar? Marketolog любой brendni yoki biznesni reklama qiladigan odam, reklamasini ushlab turadigan odam. Aha. Именно бизнес продвигать қыладыған ол. Продвигать қыладыған. Да, үші үйналыш направлен. Ну, диджитал маркетологан бөле рады. Да. Кейінгі қыдырятыған одамларымыз монтажерлар. Фото, видео, дөсті, джой мана.
joyna mavjud bemalol. Yana bu tarafta ham mushni noutbuklar bor. Bemalol montaj qilish mumkin. Ha, demak xona bo'lgan kompyuterga xona qilib berib bilamiz. Da. Da, yes, chot texnikasini olib beraman. Bez problem. Keyin kerak bo'layotgan kriptovalyuta bilan shug'ullanadigan odamlar. Kriptovalyuta nima uchun, do'stlar? Chunki men o'zimni ham kashlogim bor Binance'da. Nimalardir qilyotibman, nimadir o'xshayapti, nimadir o'xshamayapti, qanaqangdir monetalarni olyapmiz, qanaqangdir monetalarni sotyapmiz. Demak, mushni bir bola qidiryapmiz. Samy glavniy qiziqishi bo'lsin, i o'zini ham kashlog bo'lib qanaqangdir divizionallar qilib yurgan bola bo'lsa, ну, то есть qanaqangdir valyutalarni olib sotib, Ether, BitTok, masalan, Solana, shunaqangi inson bo'lsa ham kelinglar o'tiramiz mana shu yerda. Собеседование qilamiz, gaplashamiz, kelishamiz, ishni boshlaymiz. Mening rolim как investor, обучаться qilmoqchi bo'lsanglar, обучаться ham qilamiz. Ну, shu sferani ham qanaqadir menga qiziq, shu sferada ham bir produkt yaratmoqchiman. Xullas shunaqa. Ну, bola kerak. Da, kerak. To'g'rimi? Xuddi shunday kerak ekan. Bunda kadrlar bo'lsa, ekranda telefonga yozishlaringiz mumkin, telefon qilishlaringiz. Ish joyimiz do'stlar, mana shu ofis, mana shu yerda ishlaymiz. Shu prosa videoni срочно hozir olib chiqarib yuboryapsiz-ki, чтобы ama narsa kaki yes. Da, biz Instagramda, Telegramda уже green card reklamasini qo'ydik. A YouTube'ga esa men samimiy mana shunday kamerani oldim-u, tars-tars video qilib hozir mana YouTube'ga chiqarib yuboryapmiz. O'ylaymanki, reaksiyalarni bildirasizlar, like bo'lsa poddержит qilasizlar. Yana shu narsani aytmoqchiman, avtobus masalasi. Avtobusni ertaga chiqarib yuboryapmiz. Uni ham video qilib ko'rsataman sizlarga. Avtobus ham O'zbekistonga qarab chiqib ketyapti. Avtobus videosi chiqarganimizdan keyin 2 kundan keyin avtobus to'ldi, ertaga chiqib ketadi. Uni ham video qilib ko'rsataman. Yana bir narsa aytmoqchiman, Telegram guruhimiz bor. Aviakassa masalasida hozir biletlar ozgina tushdi. Aviakassa masalasida murojaat qilishlar mumkin. Telegramga obuna bo'lib qo'yinglar. Har kun yangilik chiqadi. Biletlar necha puldan necha pul bo'lyapti. Shular to'g'ri, avtobus qanday qilib O'zbekistonga yetib boryapti, qanday qilib yo'lda ketyapti, ochirt bormi, hamma narsasini Telegram kanalda ko'rasizlar. Opisaniyada ham, kommentariyada ham bo'ladi. Telegram kanal. Ha, yana sizga ham reklama qilib qo'yay. To'y masalalarida bemalol murojaat qilaverasizlar. To'y uchun nimalarimiz bor? Video, foto, oborudovanie polnosti bor ekan. Polnosti, dronlarimizgacha bor. Hamma narsa bor. To'yda olib berib, montajni ham qilib beramiz, chotka qilib. Undan tashqari klip tug'ilgan kun, ну, любой сложность. Рекламный видеороликлар. Наха. А бер деса, Battery резидентлари yig'ilishib, уже yaqinda обучениени o'qish, o'rganishni boshlaymiz. Так что shunaqa, do'stlar. Shunaqa qisqacha videorolik bo'ldi. A, vloglarni kutinglar, moshni vloglar chiqadi hali. Kamerani ham ulutchit qilaman, boshqa modelini olib. Boshladik, всё, ofis bor. Endi chasta videoroliklar chiqadi. Yana bitta yangilik, podkast qilmoqchiman. Da, podkast qilmoqchiman. Battery rezidentlari bilan, qiziq-qiziq insonlar bilan, xullas, moshni podkastdan bo'ladi. Da, kimlar bilan podkast? Iskandar bilan podkast qilamiz. Qarochi, moshni bo'ladi. Hozir esa bizga mana obet keldi. Obet yeymiz. Sizlarga esa Sugar. Kel abet qo'laylik. Bitarasini aytish. Ha? Bitarasini aytish. Emani to'ldirib qo'ying bo'lmasa. Green cardga farqi nima? Green cardga to'ldirib qo'ying. Oldiga chiqing. Abiyada. Ko'ring. Sho. To'g'ri, qarlash bo'laymi bo'lmasa, bo'ladi. Xayr. Like bosib, kommentariy yozib, podelitsiya qo'yinglar. Ozgina, ozgina video ko'tarilsin. Moshni videoroliklar chiqadi. To'g'rimi aziz? Montaj qilib berasizmi vaqtida? Ha. Bo'ldi, gap yo'q.